rohmani rohim alhamdulillah vassalotu vassalomu ala rasulilloh ammobad assalomu alaykum va rahmatullohi tala va barakatuh muhtaram kanalimiz muxlislari inshaalloh bugun sog'ligimiz boyligimiz degan mavzuda inshaalloh suhbatlashamiz muqaddas dinimizni ilohiy ta'limotida inson uchun zarur bo'lgan sog'liqni ulug'ligi sog'liqni saqlash ne'mat qanchalik katta ne'mat ekanligi buni qadriga yetish zarurligi alohida ta'kidlangan bu haqida mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam marhamat qiladilarki besh narsani besh narsadan avval g'animat biling keksalikdan avval yoshlikni betoblikdan avval salomatlikni faqirlikdan avval boylikni bir ishga mashg'ul bo'lib qolishdan avval bo'sh vaqtni va o'lim kelmasidan avval hayotlik vaqtni g'animat biling deb marhamat qiladilar odamlarni nazdida to'laqonli saodatli hayot kechirish uchun tananing sog'lom bo'lishligi birorta a'zoni xastalikka chalinmasligi kishi o'zini sog'lom bardam va xush kayfiyat his etishi kerak aks holda hayot mazmuni yo'qoladi turmushdan fayz ketadi dunyoning hech qanday lazzati va jozibasi tatimaydi hayot shirin salomat umr zorolik qilish undanda shirin baxtli saodatli turmush kechirish uchun esa insonga avvalo sog'liq kerak eng avvalo shirin lazzat salomatlikdir degan luqmani hakim bir joyingiz og'rib turgan bo'lsa biror kasallik bezovta qilib turgan bo'lsa sizga hech narsa tatimaydi shu bois ham butun dunyoda odamlar <laughs> sog'lig'ini muhofaza qilish yo'lida katta say harakatlar qilinadi va ko'p mablag'lar <laughs> sarflanadi demak odamlarni nazdida saodatli hayot kechirish allohning amr farmonlarini bajarishlik ibodatda qoyim bo'lishlik uchun eng avvalo tananing sog'lom bo'lishligi birorta a'zoni xastalikka chalinmasligi kishi o'zini sog'lom bardavom va kush kayfiyat his etadi insonni yaratgan olloh boshqa sinovlar qatori turli xastaliklarni ham yaratgan ayni damda ularning muolaja qilish yo'llarini ham xastaliklarni davolashni ham insonlarga bildirib qo'ygan bu haqida alloh taborak va taolo oyati kalimada bayon qiladiki uning o'zi o'zigina meni yedirur va ichirur kasal bo'lganida uning o'zi menga shifo berur deb marhamat qiladi albatta muhtaramlar alloh taboriva taolo elimizni yurtimizni tinchlik xotirjamlikda sog'lik salomatlikda asrasin mana shunday bir pandemiya kunlari albatta sizu biz uchun bir sinov bir sabr alloh taborik va taolo qilinayotgan sabrlarimizni mana shunday de bir dardlardan alloh taolo tezda yurtimizni elimizni forig' bo'lishligini alloh taboraik va taolo o'zi nasib aylasin assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakatuh